Assalomu alaykum hammaga, xayrli kech. Kech bo'lishiga qaramasdan, sotuvimizda Labo avtomobili. 2025-yil. Yumshoq balon, metan, ipli qimmat ko'riklari bor. Запаска tumkalari bo'lgan. Mashinamiz shumka bo'lgan. Xo'p, ichlari полный tayyor. Ishlar o'ratilgan. Чехол, полик, shumka. Mashinamiz yurgan kilometrlari 5000 kilometr. Auksion qilib, qiziq qilib qo'yibdi kilometrini. Tayyor mashinamiz.